Favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakatlanish ko'nikmasini shakllantirishda tizim xodimlari tomonidan olib borilayotgan profilaktik va o'quv amaliy mashg'ulotlarning ahamiyati beqiyos. Navbatdagi profilaktik tadbir ham Dehqonobod tumanida bo'lib o'tdi. Tuman tibbiyot birlashmasining ko'psonli mehnat jamoasi o'rtasida tashkil etilgan mazkur targ'ibot tadbirida tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi, tuman gaz va elektr korxonasi mas'ullari ishtirok etishdi. Tibbiyot maskanida ro'y bergan shartli yong'inda ishchi xizmatchilarning tayyorgarligi tekshirilib, yong'in oqibatlarini bartaraf etishdagi hamkorlikdagi harakatlari sinovdan o'tkazildi. Asosiy tadbirlar rejasiga asosan mavsum davomida, kuz-qish davomida Dehqonobod hududidan o'tadigan magistral yo'lda, umuman Dehqonobod hududida tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish tadbirlari belgilangan. Shuningdek, soha mutaxassislari aholi yashash xonadonlarida bo'lib, fuqarolarning ehtiyotsizlik oqibatida qayd etilayotgan is gazi, tabiiy gaz va ovqatdan zaharlanish holatlarini kamaytirishga erishish yuzasidan zarur tushuntirish ishlari olib borildi. Maxsus taktik o'quv mashqida 3 o'quv nuqta tashkil etilib, 1 o'quv nuqtada yo'l transport hodisasiga uchragan avtomobil texnikasini, shuningdek avtomobil texnikasida yaradorlarni, jarohatlanganlarni evakuatsiya qilish va ularni qutqarish, birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish, shuningdek transport hodisasi natijasida sodir bo'lgan yong'inni bartaraf etish hamda M39 avtomobil yo'lining 1413-kilometrda muzlama hosil bo'lganligi sababli qum tuz aralashmasini sepishdan iborat mashqlar bajarildi. O'rganishlar davomida xonadonlarda foydalanishda bo'lgan gaz uskunalari va boshqa qurilmalarda aniqlangan 30 ga yaqin qo'pol kamchiliklar tegishli idora vakillari tomonidan joyida bartaraf etildi. Soha vakillari tomonidan tashkil etilayotgan profilaktik tadbirlar viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda.